Shu oyoqni uzatdi bu. Uzatdingiz. Tomir tortib qolmayaptimi? Kechash tortadi, hali yotib bunday yiqqanda tortib qoladi. Tortib qoladi. Xo'p. Bu og'riqlar qachon boshlandi? Endi o'sha kuchli og'riq shu 3 kun, 4 kun bo'lib qoldi. 3 kun, 4 kun. Ha, kuchli Bungacha og'riq. ham ichi bo'lib yurgan. Ichi bo'lib yurgan, hali bilinmas edi. Yengil. Hali bunday, bunday hali mashq qilardim, shu bilan yo'qoldi. Birorta dori ichyapsizmi? Ichidayaptilar. Endi bir ikkita dori ichib ko'rdim, ta'sir qilmadi. Yo'q, masalan, sal og'riqni pasaytirdimi, yo'q. O'sha sal jiddiy ta'sir qilib turib, keyin to'xtab qoldi. Keyin kecha hani Jifermi degan og'riqli tabletka bor ekan. O'shandan bir kechki payt ovqatdan ichib, keyin u bilaklar ichib, o'sha bilan sal Yengillar. yengillar. Keyin